Qashqadaryodagi hozirgi vaziyat respublikamizdagi ko'p tumanlarda bo'lgan o'zgarishdan ancha orqada. Mana shu masala meni qiynayapti. O'zbekiston xalqi egilib paxta ekadi, egilib paxta teradi, manfaat yo'q. Qachongacha bunday bilimsiz ish ko'ramiz? Qashqadaryoda 400 ming tonna paxtani mato qilaylik, mahsulot qilib chiqaraylik, tamom. Hammamizni vijdonimiz oldida hisobot berayotgan vaqt keldi, hammamiz. Mahallaga xizmat usulini bular borib qilish kerak. Bu islohotlarni qilish Qashqadaryo elini rayonlarda o'tirgan har bir insonni, har bir rahbarni dunyoqarashini o'zgarishini talab qiladi. Xato qilishga haqqimiz yo'q. Bugungi hamma kelishgan rejalarimiz amalga oshishi uchun butun respublikani jalb qildik. Yangi O'zbekiston degani bejiz emas, haqiqatda hammasi yangidan qilyapmiz. Yoshlarni muammolarini hal qilayotgan, yoshlarni eshitayotgan tizim yaratmasak, yoshlarni hech kim eshitmaydi. Yoshlar yonib yotibdi, yonib kuyib yotibdi. Ularni bir mujassam qilib eshitayotgan tizim yo'q Qashqadaryo shahrida. Hadib va'da berib, balamparvoz gap qarsaklarni qilaversak, u yod bo'ladi. Odamlar sezish kerak, salgina maktabda tartib o'zgardi. Odamlar sezish kerak, shifokor xalqqa madadkor. Qashqadaryo tarixi buyuk el shuning uchun men kuyib pishib agar men ham kabinetda o'tiraversam ertaga zaman o'tadi shiddat bilan o'tib ketyapti lekin el rozi bo'lmasa vijdon qiynaydi ana shuni hamma bilish kerak.